assalomu alaykum studiyada man yana qarsainglarda rustam qoriyev Demek, man sizlarga bugun e, ikkita narsa taklif qilmoqchiman bittasi sari peylar ikkinchisi qizil peylar sizlarga qaysi biri yoqadi misol uchun man o'zim ko'proq qizil yoqtiraman bir xillar buni yoqtiradi e, ba'zi birovlar esa ikkalasini yoqtiradi ya'ni ba'zi birovlar esa hech qaysisini yoqtirmaydi na sari pelar yoqadi na qizil peylar yoqadi demak man bugun darsimni bejizga bu narsa bilan boshlaganim yo'q bugun aynan darslarga ya'ni man odatimga tayangan holatda boshlangan ya'ni aynan mavzuni bugun ingliz tili grammatikaga bog'layman bular nima deb qiziqayotgan bo'lsanglar ekranga yaqinroq o'tirib olasizlar chunki man darsimni boshlayapman baholu qudrat demak darsimni sakson birinchi qismiga keldik ingliz tilida de bu narsa demak both, either yoki either neither, yoki neither deb ataladi ya'ni both ikkilamchi ya'ni ko'plikka nisbatan ikkalasi Ha? either va neitherlar. bularni biz chuqurroq ko'rib chiqamiz demak harakat qilamiz sizlar bilan buni ko'rib chiqishga we use both either neither to talk about things or people demak biz bularni aynan bu qo'shimchalarni ham odamlarga nisbatan ham narsa buyumlarga ya'ni predmetlarga nisbatan ishlatsak qo'llasak bo'lar ekan demak rasmlarni man buni ko'rishinglar uchun ko'rsatib qo'ydim bous degani ikkalasiga bous u ham bu ham boyagi sariq peylar va qizil peylar ae or degani bilasizlar man boshida aytganman yoki degani ili rus tilida yoki bu yoki bu yo sariq peylar yo qizil peylar nayder degani hech qaysi na unisi na bunisi tushunarli bos ikkalasi eiser bunisi yoki unisi nazer esa hech qaysisi tushunarlia demak bularni biza chuqurroq ko'ramiz agar tushunmaganlar bo'lsa hech hechqisi yo'q shunchaki shu joyni rasmga olib olinglar take a picture keyin biza bu narsani davom ettiramiz mashqlar orqali ho'p Rosemary, yani Rosemary ya bir ism inglizcha ism children. rozmurini ikki farzandi bor both are married ularning ikkalasi turmush qurgan hmm? Both, ya'ni rmy ikkita farzandi bor ekan va ikkalasi ham turmush qurgan bous deganda man ikkita farzandini nazarda tutyapman Both. keyingisi would you like tea or coffee? bu xuddi boyagiga o'xshab kofemi yoki choymi restoranga kirganingizda sizlarga taklif bo'ladi choymi yoki koffemi you can have either. Ha? siz yoki choyni olishingiz mumkin yoki kofeni ichishingiz mumkin sizga shunchaki taklif berilyapti do you want to go to go cinema or theater? siz kinoga bormoqchimisiz yoki teatrga bormoqchimisiz bu yerda ham hamsida ikkita imkoniyat bor yo kino yo teatr sizlar aytsanglar bo'ladi neizer ikkalasi ham emas hech qaysisi emas eh? bizada tilida so'z bor hech qaysisi emas i want to stay at home man uyda turishni xohlayman na kinoga borishni xohlayman na teatrga borishni xohlayman misol demak nizer degani hech qaysi not the cinema na kino or e the teatr yoki teatr emas endi solishtiramiz shu joyda compare degan de yani solishtiruv eer yoki nier would you like tea or coffee kofe xohlaysizmi choy xohlaysizmi javob beryapti Either i don't mind yo unisi ham bunisi ham ketaveradi Yani yo choy ichaman yo koffe ichaman berganingizni ichaman eer shunchaki yoki i don't want eier iserni o'zini ham ishlatsangiz bo'ladi yoki i don't want either desa ham bo'ladi not i don't want neither. Neither nierni emas tushunarli yo unisi yo bunisi degani either. Neither esa hech qaysisi emas na choy na kofe degani farqi shunda tushunarli a endi keyingisiga o'tamiz demak neither, plus now demak bular bilan bizda otlarni ergashib kelish. qanaqa bo'ladi bu Both men bildim demak sizlar ham bildinglar bu ikkalasiga degandan keyin o'zidan o'zi bu plural bilan, demak, ko'plik otlar bilan ishlatarekanmiz misol uchun both windows ha? oynalar ikkala oyna Both books ikkala kitoblar Both children ikkala farzandlar Either ya ki neither Uyan biyan bize de ne böyle Singular noun ile bilen yani bir, Birlik bugün ot ile bilen Either neither window Either neither book Either or neither child Children MS. Çünkü children bizde de koplikti Koplik ile Both işletilere kendimiz Hele bizde diyalogla korup çıkalımız bu nesana Last year Utkan ile I went to Paris and Rome Ben Utkan ile parijga va romga borganman rimga borganman. I like both cities very much. Men ikkala shaharni birdek yaxshi ko'rdim ikkala shahar de Nima? ikkala shahar de deganda bizda de parij va rim nazarda First I worked in an office. Birinchi men ofisda ishladim And later in a shop. va keyingi do'konda ishladim ikkita ishda Neither job was very interesting. demak hech qaysi ish qiziqarli edi demak manga ikkalasi ham yoqmayapti demak ofisda ishlash ham do'konda ishlash ham manga ya'ni bu yerdan uh, bekatga ikkita yo'l bor you can go either way xohlasangiz bu yo'ldan yuring xohlasangiz bu yo'ldan yuring ikkalasi ham bitta manzilga yetkazadi tushunarlia keyingisi endi bular hozir boz offlar bilan yani bizda offlar bizada qo'shimchalar deyiladi de. de. ning uning ikkalasi bularning ikkalasi yoki bularning hech qaysisi bularning biri degan mazmundagi de. gaplarni qo'shib keltirsak bo'ladi Ya'ni both of, either of neither of yaxshilab ahamiyat beringlar qaranglar of dan keyin biz oldingi mavzularda o'tganmiz aniqlik kelish kerak ko'rsatish olmoshlari egalik olmoshlari kelish kerak degan edim men. Masalan, uchun both of the books i have are very interesting mandagi ikkala kitoblar ham mandagi ya'ni u kitoblar menga qarashliligini aytayapman. mendagi ikkala kitoblar ham qiziqarli tushunarli ikkalasi either of these <PSAKI into> <tongue> ularning biri is bu yerda are emas chunki birlikda keladi either of these neither of my yoki your ki en tushunarli demak asosan boda ko'plik aer yoki naizerlarda birlik neither of my parents faqat of dan keyin neither bilan aizerda uh, uh, otlar ko'plik bo'lib kelishi mumkin lekin fe'llar to'g'rirog'i be fe'llar mana bu yerda birlik bo'lib keladi misol uchun neither of my parents is english mani hech qaysi ota onam na onam na dadam ingliz tushunarlia i haven't read either of these books. Men bu kitoblarni o'qimaganman unisini ham You can say youbo biza bose ofni ishlatishimiz mumkin faqat the artikli bilan aniqlik artikli bilan yoki both of those ko'rsatkich olmoshlari bilan those, anavi larning ikkalasi yoki both of my mening farzandlarimning ikkovi misol yoki bir xil payt bilan ham ishlatsak ek bo'lar ekan hozir biza offlargacha keldik endi oflarsiz ham ko'rsak bo'larekan va uh, sizlarga mana bu yerda ko'rsatish uh, ikkalasida compare comparison mparberganman ya'ni solishtirib olsanglar bo'ladi misol i like both of those pictures ko'rdinglar like man ikkala rasmni anava ikkala rasmlarni yoqtirdim misol uchun bittasi abdulla qodiriyni rasmi ikkinchisi esa fitratni rasmi ikkalasi juda judayam ajoyib rasm bo'lgan i like both of those pictures or i like both those pictures keyingisi both of Anne's sisters are married demak annaning ikkala singli yoki otasi turmush qurgan or kings, and his sisters are married. keyingisiannaning ikkala ik singlisi yoki opasi bir xil turmush qurgan tushunarli keyingisi -ke both of them ularning ikkalasi neither of us bizlarning hech qaysimiz both of them either of us, of us yoki neither you keling uh, birgalikda uh, mashqlarda ko'rib chiqamiz

onangizdek bo'lib qo'lgan o'qituvchi ikkinchisi esa o'zingizning onangiz keyingisi timur and i didn't eat anything man bilan timur hech narsa yemadik endi buni qanaqa qilib aytsa bo'ladi was hungry nega biz hech narsa yemadik na timur ham yemabdi men ham yemayman ikkalamizdan hech qaysimiz qornimiz och edi na mani na timurni qorni och edi keyingisi who are those two people? ana vi ikkita odamlar kimlar I don't know either of them. Men ularni tanimayman tanimayman Tushunarlimi? keyingisi demak har doimgidek biz bu yerda bitta qiziq narsa qilishimiz kerak chunki har doim amaliyot nima deydi teoriya amaliyotga bog'liq demak bu yerda hozir bous yoki nazerlarni qo'yib chiqishimiz kerak qayerda kerakli joylarga ya'ni bu yerlarga hmm? gap deydi gap feeling deydii gap degani bo'shliq degani demak birinchisi ilar uchun mavjudlasta oldingi yil man parijga va rimga bordim i like both cities very much men ikkala shaharni ham yoqtirdim tushunarli demak sizda ikkinchisi ham bor ekan there were two pictures on the wall devorda uh, de ikkita rasm bor edi i didn't like either of them man na unisini na bunisini yoqtirdim tushunarli demak good goodftb match uyog'iga va ahamiyat beramiz birlik otlarga va ko'plik otlarga ahamiyat beramiz bularni biz ishlatayotganimizda demak roppa rosa bir daqiqa vaqtni sizlar uchun beraman bularni qo'yib chiqishga videoga pauza bosasizlar qaytib kelib javoblarni birgalikda tekshiramiz unda vaqt ketdi demak javoblarni agar yozib olgan bo'lsanglar let's check together birga tekshiramiz uh, demak ikkinchisini javobi mana berib qo'yilgan don't like either of them uchinchisi esa both teams chunki ikkala komanda ham It was a good football match misol uchun real madrid va barselona oynadi yoki uh, argentina va uh, yana bir komanda o'ynadi mashhur komandalardan biri ikkita komanda ham jamoa ham yaxshi o'ynadi yaxshi o'yin ko'rsatishdi it wasn't a good football match bu yaxshi futbol matchi emas edi neither team played well uh, na unisi ham na bunisi ham uh, demak uh, yaxshi o'ynashdi yaxshi o'yin ko'rsatishdi degan ma'noda is your friend english or american sening do'sting uh, inglizmi yoki amerikalikmi bu yerda millat haqida gap ketyapti demak neither Unisi ham emas bunisi ham emas hech qaysisi tushuntirib aytadigan bo'lsam hech qaysisi neither hech qaysi deb tarjima qilsangiz bo'ladi sheis Australian. u avstraliyalik keyingisi i bought two newspapers. Men ikkita gazeta sotib oldim which one do you want qaysi birini xohlaysan either it doesn't matter which one it doesn't matter degan nima edi farqi yo'q demak unisini ham bunisini ham bersang bo'ladi mani qarshiligim yo'q izer agar naizer bo'lganda nima bo'lardi nizer bu yerda hech qaysisi bo'lardi demak aizer yo unisi yo bunisi tushunarlia demak bugungi darsimiz sizlar bilan bo'lishmoqchi bo'lgan darsimiz aynan of them ya'ni ko'plikda bo'ldi va of them yoki naizerlarni umuman otlarsiz ishlatilishi va otlar bilan kelishi hech qaysisi unisi va bunisi demak qachonki sizlarga imkoniyat berilganda choс berilganda ingliz tilida chois deydi rus tilida bizada de variant deydi a b varianti qaysi birini tanlaysan deganda buni yoki hech qaysisini yoki ikkalasini deyishni ingliz tilida bizada qo'llab ko'rdik Ma man umid qilamanki bu dars sizlarga ma'qul bo'ldi harakat qilasizlar aynan shunga qiynalayotgan insonlarimizga yaqinlarimizga ayniqsa chekka hududli insonlarimizga share qilishga share degani demak imkon qadar ulashishga va sizlarni bu darsimiz yoqtirganingizni bizada belgisi bo'laroq bul, like tugmachasini bosasizlar va izohlarda shunchaki fikr emas uyga vazifaglarni a man ko'pchiliklarni ko'ryapman instagramga emas bizani youtube sahifamizga bemalol yozib yoki rasm shaklda yozsangiz bo'ladi shaxsan man imkon qadar harakat qilaman sizlarga uyga vazifalarni tekshirib ularga umumiy demak o'zimni fikrimni berishga demak keyingi ko'rsatuvlarda darslarda sog' salomat ko'rishguncha take care o'zinglarni asranglar take care degani o'zinglarni asraman see you next class keyingi darslada ko'rishguncha